14-iyul cuma. Oliy Majlis Senati binosi muhim tadbir, tarixiy voqiyaga mezbonlik qilmoqda. Shu kuni ushbu manzilda deputat va senatorlar, diplomatik korpus va jamoatchilik vakillari, mahalliy va xorijiy ommaviy axborot vositalari xodimlari jam bo'lishdi. Biz ayni vaqtda Oliy Majlis Senati binosidamiz va birozdan so'ng bu yerda juda muhim tadbir, juda muhim voqiya. O'zbekiston Respublikasining saylangan prezidenti Shavkat Mirziyoyevning davlat rahbari sifatida lavozimiga kirishish, ya'ni inauguratsiya marosimi boshlanadi. Marosim ishtirokchilari uchun tayyorlangan maxsus taklifnomalarda o'rindiqlar raqami qayd etilgan. Ammo shunga qaramay mas'ullar tomonidan ishtirokchilarga o'z joylarini topib olishlarida ko'mak berildi. Mahmudovami? Bu sizniki shu yerda, opacha, mana men berdi. Mana men amakini yonlarda. Eshiklar ochiladi va undan prezident kirib keladi. Davlat rahbari ushbu yo'lak bo'ylab yurib boradi va ushbu yo'lakning har ikki tomonidan faxriy qorovul askarlari o'rin olishgan. Va guvohi bo'lganingizdek, ushbu marosimda ilk marotaba faxriy qorovul orasida qizlarni ham uchratish mumkin. Farmela, birinchi marta faxriy qorovulda qizlar bor, shunaqami? Xuddi shunday. O'zingiz qanaqa his qilyapsiz? Men bundan juda faxrlanyapman. Mana shunday davlatimizda gender tenglik siyosati ilgari surilayotganidan, mana shunday xotin-qizlarga ham mana shunday faxrli burchlarni amalga oshirishda kattadan katta shans yaratib berilayotganidan prezidentimizdan juda minnatdormiz. Qiz bola uchun qiyin emasmi? O'rganib ketdik. Boshida qiynalganmiz, lekin hozir boshqa kasbni o'zimiz uchun tasavvur qila olmaymiz. Faxriy qorovul askari bo'lishning bir qator talablari bor. Ulardan biri bo'ydor bo'lish. Faxriy qorovul askarlaridan biri bo'lish uchun bo'yni balandligi qancha bo'lishi kerak? Bo'yni balandligi sizniki qancha? 1.80. 1.80. Faxriy qorovul qizlari o'z vazifalarini yigitlardan qolishmagan holatda yuksak mas'uliyat bilan ado etadilar. Buni hattoki erkin komandasi berilmagunga qadar bizning savolimizga javob bermaganlarida ham ko'rish mumkin. Mumkin emasmi yoki gapirish? Uzr. Faxriy qorovul rahbarining bizga ma'lum qilishicha, hozircha oliy darajadagi tadbirlarga jalb qilingan qizlarning soni u qadar ko'p emas, ammo ularning safi kengayib boradi. Hozirgi kunda 10 nafar harbiy xizmatchi ayollarimiz xizmat qilishni boshladi. Endi tajribadan kelib chiqib, sekin-sekin ko'paytirish ehtimoli bor. Faxriy qorovulda ham gender tenglik. Gender tenglikni ta'minlash. Tayyorgarlik jarayoni yakunlandi. Asosiy tadbir boshlanishidan avval suv ichib olish esa hayajonni yengishda yordam beradi. Tadbir boshlanishidan avval suv ichib olish marosim diktori uchun ham zaruratdir. Boshlovchilarni, suxandonlarni o'zining qoidasi bor-ku. Muzdek suv ichish mumkin emas, ayniqsa tadbirdan oldin. Shunaqa tomonlar bor edi. Ayniqsa shu jihatga amal qilaman, sababi tomon asrashim kerak. Iliqroq suv ichishga harakat qilaman, sababi o'sha muzdek suv ichgandan keyin ta'sirini ertasiga yo'q sezaman. Davlat rahbari kirib kelishlarini e'lon qilasiz. Birinchi nima bilan boshlanadi? Qanday? Diqqat qiling. Tantanali marosimimizga O'zbekiston Respublikasining saylangan prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev kirib kelmoqdilar. Biz oliy darajali tadbir diktoridan marosim davomidagi voqealar ketma-ketligi haqida so'radik. Dastlab O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i, O'zbekiston Respublikasi prezident standarti, O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasi, muqaddas Qur'oni Karim va prezidentning belgisi oliy nishon olib kirilishi haqida men e'lon qilganimdan so'ng faxriy qorovul rota askarlari harbiy orkestr jo'rligida olib kiradi. So'ng Markaziy saylov komissiyasi raisi saylov natijalarini va O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylanganini e'lon qilganidan so'ng prezidentga guvohnoma topshiriladi va davlatimiz rahbari O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasi va muqaddas Qur'oni Karimga o'ng qo'llarini qo'yib qasamyod qiladi, qabul qiladilar. Davlat madhiyasi yangragandan so'ng davlatimiz rahbarini nutq so'zlashi kutilmoqda.
madhiya haqida so'z ketar ekan, u bugun jonli ijro etilishini aytib o'tish lozim. Ijro etadi O'zbekiston Davlat simfonik orkestri. Orkestr badiy rahbari va dirijori Kamoliddin O'rinbayev uchun bugun ham hayajonli, ham mas'uliyatli kun. Orkestr tayyormi? Orkestr tayyor. Har doimgidek. Adrenalin deydi-yu. Hozir juda ham kuchli bizda. Hozir hech qanday bejiga yetmayapman. Bu hammamiz bugun juda ham katta voqealikka guvoh bo'lamizda. Mana shuni bir kichik qismi bo'lganimizdan juda ham xursandmiz. Shuning uchun bu Bahar shaharlar, bunaqa jo'shqin tayyorgarlik jarayonlari hech narsaga ta'sir qilmaydi. Marosim boshlanishiga oz fursat qoldi. Birozdan so'ng prezidentlik guvohnomasi va ushbu oliy nishon Shavkat Mirziyoyevga topshiriladi. Shunday bo'lak, orqaga qadam bosmay turamiz. Bunday qilamiz, qotamiz, men bunday qilaman, tushunami? Raz deyman. To'g'rilab qo'yamanda, agar qiyshib ketsa. Keyin orqaga borib yurib, yuramiz. Bu vazifa Markaziy saylov komissiyasi raisi zimmasida. Marosim avvalida Shavkat Mirziyoyev konstitutsiyaga muvofiq qasamiyot qildi. O'zbekiston xalqiga sadoqat bilan xizmat qilishga, respublikaning konstitutsiya va qonunlariga qat'iy amal etishga, fuqarolarning huquqlari va erkinliklariga kafolat berishga, O'zbekiston Respublikasi prezidenti zimmasiga yuklangan vazifalarni vijdonan bajarishga tantanali qasamiyot qilaman. Davlatimiz rahbari shundan so'ng nutq so'zladi. Bugun yelkamga qanday ulug'vor mas'uliyat olayotganimni, vatanimiz mustaqilligi 36 milliondan ziyod aziz xalqimning tinchligi va farovonligi uchun shaxsan javobgar ekanimni yuragimdan his etib turibman. Mana shunday yuksak ishonch uchun, hurmat va e'tibor uchun ko'p millatli mart va donishmand xalqimizga farzandlik mehri va sadoqati bilan ta'zim qilaman. Prezident O'zbekiston yangi davrga qadam qo'yayotgani, u siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy, madaniy, gumanitar sohalarda tub burilish va ulkan o'zgarishlar davri bo'lishini ta'kidladi. Buning uchun yangi g'oya va tashabbuslar, avvalgidan-da ko'proq g'ayrat va shijoat bilan ishlash kerak. Dunyodagi ziddiyatlar iqtisodiyot uchun muammolar keltirib chiqarmoqda. Iqlim o'zgarishi, tabiiy boyliklar va suv resurslarining tobora taqchil bo'lib borayotgani ham barqaror rivojlanishga salbiy ta'sir ko'rsatyapti. Mana shunday og'ir va tahlikali vaziyatda xalqimiz manfaatlariga javob beradigan yagona to'g'ri yo'lni, samarali ichki va tashqi siyosat yo'lini aniq belgilab olish va uni qat'iy amalga oshirish lozimligi ta'kidlandi. Prezident shu boradagi kelgusi 7 yilga mo'ljallangan strategik maqsadlarni ko'rsatib o'tdi. Qisqa qilib aytganda, bular qonunchilik va ijro hokimiyatini takomillashtirish, ixcham va samarali boshqaruv tizimini tashkil etish, ijtimoiy soha va xizmatlarni rivojlantirish, tadbirkorlikka imkoniyatlarni kengaytirish, ish o'rinlari va aholi daromadlarini ko'paytirish kabilardir. Iqtisodiyot sohasida yashil iqtisodiy yashil energiya tamoyillari yanada keng joriy etiladi. Investitsiyalar jalb qilish ko'paytiriladi. Sanoat rivojlantiriladi. 2030 yilgacha mamlakatimiz yalpi ichki mahsuloti hajmini 160 milliard dollarga yetkazish maqsad qilingan. Hayotimning ma'no mazmuniga aylangan buyuk maqsad yangi O'zbekistonni 3-chi renessans poydevorini barpo etish yo'lida sizlar bilan, butun xalqimiz bilan birga tinimsiz ishlashga, bilim va salohiyatimni safarbar etishga tayyorman deya ta'kidladi Shavkat Mirziyoyev. Prezident nutqidan so'ng davlatimiz madhiyasi ijro etildi. Shu bilan O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi va Senatining qo'shma majlisi yakunlandi. Jahongir Olimov, Sanjar Shermuhammadov, Yangi zamon dasturi uchun.